Noyla sizga omad tilaymiz. Albatta buxoroliklarga yaxshi skidkada bo'lsin ko'ylaklardan. Xo'p, agar qimmat bo'lsa menga yozasizlar, o'zim gaplashaman. Mana shu modalar uyining asoschisi Noyla Usmonovaning asl kasbi nima? Tikuvchi emas. Buxoroda ikkinchi viloyatimiz Samarqandga borgan serialini to'y qilayotgan oilaga biz polni komplekt kiyimlarni, sarpo to'plamlarini taqdim qila olamiz. Ya'ni sevgilim sayra chiqam burda gel ilk bahori sevgilim sayra chiqam burda gel ilk bahori dil açır qalbimizin eng şirin arzularım dil açır qalbimizin eng şirin arzularım anadır arzulara her zaman qaraba dənişən dil dudağım tar kaman qaraba qaraba can qaraba ana yurdum anadır arzulara her zaman qaraba dənişən dil dudağım Qarabağ can Qarabağ ana yurdum Bu çəmənlərdə gəzir baxın çox gözəli Bu çəmənlərdə gəzir baxın çox gözəli Ruhunu burdan alır natabanın Ruhunu burdan alır natabanın gəzəli Anadır arzulara hər zaman Şən dil dudağın tar kaman Qarabağ Qarabağ can Qarabağ ana yurdum Anadır arzulara her zaman Qarabağ Dənişən dil dudağın tar kaman Qarabağ Qarabağ can Qarabağ ana yurdum Qarabağ can Qarabağ ana yurdum Barchangizga katta rahmat. Inshaalloh. Leytenant, leytenant, mana aytmaganman-da qo'shildi. Adashtiryapsiz.
Umidaxon, keling, sizdan eshitmadik, tabriklar, sizni tabriklaymiz. Barchalaringizga katta rahmat. Xudo xohlasa konsert dasturlarimda barchangizni kutib qolaman inshaalloh. Hamisha yaxshi kunlar bo'lsin. To'ylaringizda inshaalloh xizmatda bo'lamiz. Endi hozir ham xalq xizmatidamiz, to'g'ri tushunasizlar. Noila, sizga omad tilaymiz. Albatta buxoroliklarga yaxshi skidkada bo'lsin ko'ylaklar narxi. Xo'p, agar qimmat bo'lsa menga yozasizlar, o'zim gaplashaman. Salomat bo'linglar, rahmat. Tashakkurda qarsak bo'lsin Yulduz Surdiyeva. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan. Salomat bo'ling, omon bo'ling, rahmat. Hurmatli aziz mehmonlar, Fayzli mashinadan tanamizga yig'ilganlar. Sunuyet kompaniyasi mashin modellar uyi nomidan esdalik sovg'a bor ekan. 3ta savolimiz bor. Agar savolga to'g'ri javob bersangiz, sovg'ani qo'lga kiritasiz. Demak, birinchi savolimiz mana shu modellar uyining asoschisi Noila Usmonovani asl kasbi nima? Tikuvchi emas. Yaqinroq keling, yaqinroq keling. Keling yaqinroq. Keling. Meditsina sohasida. To'ppa-to'g'ri qarsak bo'lsin. Biz sovg'a beramiz Noila va shaxsan o'zlari sovg'a berar ekanlar. Shifokor asl kasblari meditsina sohasida ko'p yillar mobaynida o'qiganlar. Zeroki ishlamagan bo'lsalar ham lekin. İkinci savolimiz. Mana shu siluyet deb nom qo'yilishiga sabab va ma'nosi. Shuni ma'nosini agar kim tushuntirib aytib bera olsa, yanada chiroyli esdalik sovg'amiz bor. Javoblar bo'lsa yaqinroq kelamiz, uyalmagan holatda yaqinroq kelamiz. Nimalar istoriyalarda ko'rgandim, o'qigandim, bir nima taklif qilgan siluet nimasini 2013 yil qo'yganlar. Ma'nosi. Chiroyli nima, doza figurasi nima, modeller, nima desam, siluet. Thank you.
Assalomu alaykum. Aloha. Xush kelibsiz Buxoroga. Men sizga savollar bermoqchi edim. Agar majbur qaror kelmasa, Buxoroda bu nimadan nimalar kutyapsiz? Aytamda asosiy yo'nalishimiz, ya'ni milliyligimizni ko'proq targ'ib qilamiz. E'tibor bergan bo'lsalaringiz, ko'l lozimlar. Aynan biz eng birinchi anavani, trendlarni, modalarni, fasonlarni kirgizamiz. Toshkentdan ko'ra aynan viloyatlarga ayollar ko'proq ko'l lozimlar deyiladi. Ko'chalarga, bozorlarga, butalga chiqishga esa ko'l lozim. Masalan, kundalik kiyimda qabul qilingani uchun aynan viloyatlarda hozir ochishi uchun ko'proq plan qilyapmiz. Mana Buxoroda ikkinchi viloyatda bu nomi Samarqandda bor stansiyalarni. Hamma yangiliklarni inshaalloh Buxoroga ham tez orada yetib keladi. Qalbaki mahsulotimiz original libosni taklif qilamiz. Asosan nimalarni sotishga nima qilyapsiz? Asosan bizda kelinlarimiz, ayollarimiz uchun kundalik ko'ylak lozimlar va kelinlik sarpo libosi. Tushunarli. Qanaqa xizmatlaringiz bor yana qo'shimcha? Eng asosiy xizmatlardan biri deb ayta olaman, chunki to'y qilayotgan oilaga bizda polni komplekt kiyimlarni, sarpo to'plamlarini taqdim qila olamiz. Ya'ni material olib bozorda sarson bo'lib, kuch qidirib primerkaga borib sotib bo'lmaydi, tayyor kelib korobkada solingan holda chiroyli narxda. Biza juda ham xursand bo'ldik Buxoroga kelib shunaqa nima qilganimizdan, chunki yo'q edi bizada. Sizlardan juda ham ko'p yangiliklar kutib qolamiz, ya'ni kelajakda Instagram sahifalarimizda nimalarni yangi nimalarni qo'shib keyin iloji boricha narxlarni nimalarini hammasini Buxoroliklarga havola etsangiz va Buxoroliklarga o'zingizni bir tilak nimalaringizni bildirib qo'ysangiz. Avvalambor mehr uchun, e'tibor uchun katta rahmat hammalaringizga. Chunki qalbimizdan yaxshi ko'ramiz. Har doim baxtimizga go'zal bo'lib, pozitiv bo'lib, sog'-salomat yuringlar. Rahmat. Xush kelibsiz Buxoroga. Mayli, salomat bo'ling. Thank you.